beruniy to'g'risida mana kecha ham ko'p joyda xatolarni eshityapman o'zi yozadi beruniy otam haqida bilmayman lekin onam bittasi yozyaptiki jurnalda ham o'qiyapman o'qiyapmanda o'tin sotib kun ko'rgan bu yolg'on albatta keyin ochib qarasam man mashhur anaqa mashhursharshunos bor filolog u yozadi bitta she'r keltiryapti krch man abdullahabman onam bo'lsa kein o'tin tashlaydi keyin chuqur yana qarayapman nimaga bunaqa dedi beruniy abulahab bilasiz qur'ondagi bir yuz o'n birinchi surada muhammad alayhissalom amakilari bo'lgan amakilari bilan nima juda qarama qarshi bo'lgan shu beshta oyatda do'zaxda albatta yonada xotini o'tin tashlab turadi degan bu degani beruniyni biz bemalol musulmon bo'lmagan deyishimiz mumkin beruniy o'sha voqeaga отсылка qiladi отсылка qilyapti ya'ni ko'rsatyapti nega man unda